Mana shu haqiqatlar bizni hajlarimizga ruh kiritishi kerak. Qalblarimizni poklanishi uchun xizmat qilishi kerak. Ruhimizni tarbiyalanishi uchun xizmat qilishi kerak. Bu narsalarning hammasi inshaalloh sekin-sekin tarbiya, aytish, o'qish, tushuntirish bilan yo'lga qo'yiladi. Biz Allohga beadad hamd aytib shukrlar qilaylikki, mana shu fursatlarni Alloh taolo bizga berib turibdi. Hammamizni sog'-salomat, tinch-omon mana bunday bir yaxshi sharoitda ibodatlarimizni qilib, mana bu dinimizni o'rganish ma'nolariga ham muyassar qilib turibdi. Buning uchun Alloh taologa beadad shukrlar aytishimiz kerak. Shukr aytsak, Alloh taolo bizni ne'matlarimizni yana ziyoda qiladi va bardavom qiladi. Bu Qur'onning va'dasi inshaalloh.